Mana akaxon bola boqyapti hali. Chicha borda hali, qora dumlarga ham bor. Odan o'zi boqyapti hali, kapes olib ketib qolgan buni narini. Mana hali dumi qorachalar. Bular уже don yeydigan bo'lib qoldi, yana 1-2 kun shu nari dadasini berib yuborgunimcha boqib turaversan aka. Dumlarni tagida jichcha-jichchadan oqi bo'lsa kerak, ammo lekin yaxshi, ja unaqa ko'p bas oqi. O'zi go'zal chiqqan qushchalar. Aka yaxshilab ko'ring, kaptar qilib oling ilinganimda. Yana o'zingiz bilasiz. Uchmasa u aka bu любой время bir og'zim telefon qilsangiz, men o'zim qaytarib olib yana uchiraveraman bularni. Просто sinovdan hali rosa o'tib yuborgan yo'q, xolos moda. Hech qancha bo'lgan yo'q, o'zi kelganiga. Mana shu dumi qorachalarni akasi uchyapti ekan, mana ertalabda o'zi chiqib uchyapti, aytganim o'ynab-o'ynab chiqib ketyapti deyotganim. Ancha ko'tarilib olibdi. Men haydaganim yo'q edi, mana kaptarlar hammasi terilib o'tiribdi hali. Shu o'zi uchgisi kelib, chiqib shunaqa qilib uchib olyapti-da. Mana.